Çöz var da yiğit la. Çöz var işte. Ha çöz var. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum aziz yurttaşlar. Sizler bilen yine MTV Show kursatuvu didarlaşıp durupta. Assalamu alaykum. MTV Show kursatuvunun yangi yıldan kiyingi sonlarını tomoshaklama degen tomoshabinlar bana yangi yıldan ötüp ketti. Hoş, kanday kutib oldinglar yangi yilni? Yangi yil yangi omadlar bilan, yangi bir zafarlar bilan, yangi tashvishlar bilan kelgani rost bo'lsin. Yangi yilda faqat yaxshiliklar, xursandchiliklar davom etsin. Jenis, bilasizmi, mana yangi yil boshida turibmiz. Yil boshlandi 2018-yil. G'alati odatlaringiz bo'lsa sizni mabodo. Xo'p, xo'p. 17-yilda qoldirdingizmi, qoldirdingizmi? Menimcha obotdim shekilli. Nima g'alati odatingiz bor o'zi? Endi ozgina kechib qolishdi. Ha, kechga qolish. Bu bitta qoldimi yo? Ko'pchilikda bor. Nima uchun bu g'alati odatni so'rayapman? Mana buyuk insonlardan Beethoven kompozitor juda bir g'alati odati bor ekan. Bilasiz, o'lmas asarlar, buyuk asarlar yaratilgan Beethoven tomonidan. Beethoven biron bir asar yaratishdan oldin boshini muzdek suvga bir tiqib olar ekan. Muzdek suvga? Muzdek suvga shunday boshini tiqib olar ekan. Bilmadim bu hali miyani o'ziga keltirish, uyg'otish uchunmikin, yo bir ilhom parisi o'sha muzdek suvdan olarmikin. G'alatiroq odatda. Endi boshini quritadimi yo'qmi bizga farqi yo'q. Beethovenda shunaqa odat bor ekan. Lekin bugun MTV shouni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz sizlarga shart emas boshingizni sovuq suvga yo issiq suvga tiqishinglar. Bilamiz sizlar shundoq ham buyuksizlar. Sababi sizlar MTV ni ko'ryapsizlar. Boshladikmi? Boshladik. Aziz yurttaşlar, MTV Show kursatuvunu başlayıp aldık. Kirip gelgen 2018 yılda kandev özgarışlar bizni kutu yaptı. Benim nazarımda bu hammaga kızık bo'lsa kerak. Demek, Davlat Hizmetleri Agentligi iş başlaydı 18 yılda, bu yıldan. İstimal qilayotgan suvumuz için oldindan haq to'laymiz. Aeroportlarımızda ikkita, yani kızıl ve yeşil yo'lakchalar tizimi kuchga kiradi. Qizil yo'lakcha, yashil yo'lakcha bilasiz, dunyo kezgansiz. Offline kartalari ish faoliyatini bu yildan tugatdi. Haydovchilarni malaka oshirish markazlari ochiladi. Uni bilamiz. Tajribani katta bo'lganiga nima aytsin, malakangiz oshib borsa yaxshida. Hamda biometrik pasport va vizalar berishni elektron tizimi ishga tushiriladi. Ana bunu yangilik desa bo'ladi. Qiynalib yurmaysiz. Bu hamma-hammasi bizni fuqarolarimiz uchun, bizni xalqimiz uchun, tinchliksevar xalqimizni yaxshi yashash uchun qilinayotgan sa'y harakatlar. Aziz tomoshabinlar, MTV show ko'rsatuvidan shunaqa gaplar, yangiliklar, voqealar shahar kinoteatrlarida jenis. Biron bir yangi film premyerasi bo'lib o'tsa, premyeraga borgan odamni film qanday bo'lishidan qat'iy nazar boshqalarda ham shunaqa bo'lsa kerak, mening kayfiyatim juda ham bayramona bo'lib ketadi. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Shunaqa ko'p tomoshabin keladi. Ko'rib ko'zingiz quvonib ketadi. Bizning o'zbek filmlarda, kino sanoatda shuncha tomoshabinlarimiz bor ekan, nimaga nolishuradi deb o'ylab qolaman. Lekin ertasidan prokat boshlanishi bilan, ya'ni ekran yuzini ko'rgandan keyin borsangiz, o'sha odamlar juda ham bir ma'lum miqdorda kamayib qolganini ko'rib, sal yuragim siqilib qoladi. Keyin o'ylab ko'rsam, premyera tekin ekan. Shuning uchun odamlar yopirilib borar ekan. Nima uchun bunday degan savolga mening nazarimda bugun MTV showga tashrif buyurgan mehmonimiz aniq va ravshan javob bera oladilar. Bugungi mehmonimiz ajoyib rejissyor, zo'r filmlarni ustasi, aktyorlardan da ko'proq tomoshabinlarni tiliga tusha olgan rejissyorimiz. Bu rejissyorimizni hit filmlar rejissyori deb men bemalol qo'rqmasdan ayta olaman. Studiyamizning aziz mehmoni ajoyib rejissyor Rustam Sadiyevni birgalikda kutib olamiz. Assalomu alaykum. Rustam aka, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Bemalol jonli-jonli gapiraverasiz.
Bo'ldi. Sizni butun O'zbekiston kino ishqibozlari eshitsin. Lekin oxirgi marta shu kanalda rahmat. Har holda qish ko'cha sovuq, issiq choy suhbatimizga yana ham iliqlik kiritadi. Bu kanalda ananami? Bu ananamiz. Har bitta ko'rsatuvda ananamiz. Shirin choyda shirin choy, boshqacha choy, bu yerda ham choy. Yo, nima berishimizni xohlardingiz? Yo, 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 yo. Choy. Men aytmoqchiman, har bitta ko'rsatuv. Yo, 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 choy yaxshi. Choy yaxshi? Choy juda yaxshi. Kim biladi, biz o'zimiz choyga odatlar, o'zimiznikida. Yo, lekin yaxshi anana, o'zbekona anana. Albatta. Chunki uyga mehmon kelganda birinchi choy uzatiladi. Yetsa mol, yetmasa jon deydi-yu. Ha, bo'ldi aka. Siz bizani jenisi, meni dostonni, boshqa ijodkorlar filmlarga chaqirmasangiz ham biz hurmat qilamiz, sizni chaqiramiz. Ey, ana ana. Gap kelganda otaynaymi deydi-yu. Endi chaqiraman, endi chaqiraman. Rustam aka, sizni olgan kinolaringizni, filmlaringizni biz kuzatamiz. Sizni olgan filmlaringizni yaxshi ko'rib ko'ramiz. Bu hali o'zbekcha qilib aytganda paxta qo'yish emas. Ko'ngil uchun gap emas. Sizni hozir e'lon qilayotganda men hit filmlar rejissyori dedim. Lekin birinchi marta o'zimga nisbatan mana shunaqa fikrni eshitdim. Ya'ni bunaqa nima deydi, bir chiroyli podacha deydimi, bir boshqacha tavsiya qildingiz, rahmat. Iloyim har doim shunaqa bo'lsin. Men hit emas, balki sag'al boshqacharoq. Kassabob. Kassabob ham emas. Xalqona. Hamma yaxshi ko'rib ko'radi-da. Xalqona. Men o'zim xalqi ichidan bir qidirishni yaxshi ko'raman-da. Biz ahamiyat bermagan o'zimizga xos bir jihatlarimizni tomoshabinga bundoq bir yaxshi bir milliy qadriyatlar bilan sug'orilgan xarakterlar bilan o'zimizni kerak bo'lsa bir yumorimizmi, o'zimizni qanaqadir hayotimizdagi qanaqadir mavzularni tomoshabinga maza qilib ko'rish kutilmagan mavzular. Kutilmagan mavzularni mana shu o'zimizni qadriyatlar, o'zimizni milliy shiralari bilan olib chiqishga harakat qilaman har doim. Mana o'sha hit filmlar deganim, o'sha Baron oxirgi olgan filmlaringizdan Baron shunaqa shov-shuvga sabab bo'ldi. Endi ikkinchisini olganman deb vohma ham qildingiz. Matbuotda lekin hali chiqqani yo'q. Mayli, hozir u haqida gaplashamiz. Baron Sevginator juda zo'r omadli film chiqdi. Sevginator mani shogirdimmi filmi Abduvohid G'aniyev. Endi men g'oyada qatnashganman, endi bari proyekt rahbari bo'lganman. Ha. Endi baribir hali yo'l yo'ruq ko'rsatishdi. Ko'pchilik mani Abduvohid sizni Sevginator yaxshi chiqdi deyishadi. Yo'q, lekin men g'oyasida mana bo'lingiz bor. Ya, albatta, endi o'zim. Yig'lamagin. Kelgindi kelin. Kelin, kelgindi kuyov, kelgindi qaynana. Er bermoq, jon bermoq. Er bermoq, jon bermoq. Xullas, qaysi filmni olgan bo'lsangiz, hammasi o'sha ommabop sevimli filmlarga aylangan. Endi sizga savol. Rustam Sa'diyevni omadsiz chiqqan filmi ham bormi? Yo, uni ishlarga qo'l urmaganmisiz? Yo, o'zingiz zo'r bo'ladi deb o'ylaysiz? O'xshamay qoldi. Yo, men har doim ham zo'r bo'ladi demayman. Men aytamanki, tomoshabinga yoqarmikin deb, baribir anu har tarafini hayajon bo'ladi-ku. Mana o'zingizlar ham konsertga chiqqanda qani tomoshabin qanaqa qabul qilar ekan. Chunki bitta filmni suratga olganingizdan keyin ekranga chiqqandan keyin tomoshabin uni qaysidir ma'noda bir yaxshi olqishlar bilan, o'rtacha olqishlar bilan qabul qiladi yoki umuman bormasligi mumkin. Hozir bitta filmni aytib beraman, qanaqa holat bo'lgan, u haqida anekdot ham chiqib ketgan. Aytmoqchimanki, qanaqa film bor, shunaqa men bilmayman, lekin o'sha filmni unutamiz-da, yangi g'oyalar bilan yashashni boshlaymiz. Izlanamiz, kuzatamiz, hayotdan olamiz va hayotni yanada bir reallikka xos qilib, chiroyli bir badiylashtirib ko'rsatishga harakat qilamiz. O'sha yuqorida hozir aytdik, oxirgi olgan filmlaringizdan Baron filmi juda katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Va 2016-yilda e'tirof mukofotiga sazovor bo'ldinglar. Mana o'sha e'tirof olayotgan paytlaringiz. Yaqqol, yaxshi tayyorlanmisizlar lekin. Biz har hamisha yaxshi tayyorlanamiz, Rustam aka. Men o'zimda shunaqa surat yo'q. Yo'q, shunchaki kino oladigan katta rejissyorlar bizga kamroq e'tibor qiladi-da. Shuncha biz yaxshi tayyorlanamiz har doim. Yaxshi. E'tirof olgandingiz. Endi 2017-yilda film suratga oldingizmi? Mukofotlarga sazovor bo'ldingizmi demoqchiman. Yo'q, 2017-yilda bitta film Xitoy bilan hamkorlikda olingan. Birinchidan u film o'zbek kinosi tarixida birinchi marta desam mubolag'a bo'lmaydi, to'g'ri bo'ladi. Chunki birinchi marta
o'zbek kinoijodkorlari Xitoy zaminida Xitoyliklar bilan hamkorlikda film olish. Men buni qo'rqmasdan gapiraman, lekin menga nasib qilgani hali jackpot menga chiqqandan juda ham xursandman. Endi film ham o'ziga yarasha blokbaster, tomoshabin ko'radigan yaxshi taqdirlar, yoshlarni qanaqadir bir o'zini oldiga maqsad qo'yib o'sha maqsad sari intirib oldida kurash. Endi o'ta yumori ham bor, qanaqadir fojiali joylari ham bor, lekin o'ziga yarasha olov kino deb hisoblayman. Xitoy aktyorlari bor, Rossiya aktyorlari suratga tushgan, o'sha Yuriy Stoyanov, o'zimizni ham yurtimiz Rossiya fuqarosi Farhod Mahmudovlar, Dilnoza Kubayeva, Shahlo Temirova, Rano Shodiyeva, aktyorlar ansambli juda ham bir jozibali deb o'ylayman. Rustam aka shu kino haqida aytyapsiz, lekin bitta narsadan men qo'rqayapman-da, siz uchun ham, o'zim uchun ham. Mana Baron kinosini oldingiz, kino teatrlarda chiqib ulgurmasdan u disklarga chiqib ketdi. Endi u o'z pulini qopladi-yu qoplamadi, men xabarim yo'q. Lekin bu kino haqida ham ozgina tashvishlanmaysizmi? Endi disklarga chiqib ketadi yoki muddatdan oldin kimdir tarqatib yuboradi degan narsalar. Bilasizmi, mana shu savolni qancha ko'p televideniyada bersa, mana shuncha xursand bo'laman. Chunki tomoshabin ko'radi-da, o'zini hurmat qilgan tomoshabin baribir birinchi navbatda kinoteatrga boradi. Yo'q bo'lmasa kinoteatrga borishga vaqti bo'lmasa, madaniyatli tomoshabin o'g'irlangan kinoni ko'rmaydi. O'g'irlangan kinoni ko'rmaydi, maxsus o'sha litsenzion disklarda vaqti kelib 3 oy 4 oydan keyin barib chiqadi film. Ana o'sha filmni sotib olsa, men o'ylaymanki, o'zbek kinosini rivojiga rivoj qo'shgan bo'ladi. Hozirda katta qonunlar chiqishi kutilyapti, mana bu yildan chiqadi. O'zbek kinosiga taalluqli qonunlar chiqyapti. O'zbek kino milliy agentligi tomonidan mana katta-katta takliflar berildi Vazirlar Mahkamasiga. Mana hozir qanaqadir yaxshi impuls paydo bo'lgan o'zbek kinosida. O'zbek kino milliy agentligida ham yaxshi mutaxassislar hozir boshqarishni boshladi. Mana endi va nihoyat deb gapiramiz va mana tarixiy filmlar, ilmiy ommabop, ya'ni tomoshabinbop filmlarga ham alohida e'tibor qaratilyapti va kino haqida qonunda shu mana shu prokat sistemasiga ham ancha-muncha taalluqli o'sha yaxshigina aniqalari bor, hali punktlari bor. Men o'ylaymanki, bu yildan yaxshi bo'ladi. Endi baribir 25 yil bo'ldi davlatimiz tashkil topganiga-da, yangi yosh O'zbekiston, yosh mustaqil davlat. Mana shunaqa qilib qattadir hamma sohada ham qattadir qoqilib, qattadir albatta ish bor joyda kamchilik bo'ladi, kamchilik bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu o'tib ketadi. Mana shu bizaga, lekin o'sha chiqib ketgani juda katta saboq bo'ldi, dars bo'ldi. Lekin chiqib ketgani hamma joyga yaxshi bo'ldi. Menimcha o'ylaymanki, chunki hamma joyda ham kinoteatrlar yo'q. Kinoteatrlar yo'q. Chiqib ketgani yaxshi bo'ldi. Siz kim tarafsiz? Siz qonuniy rejissyorlar tarafmisiz yoki kino qaroqchilari tarafmisiz? Men ham Qoraqalpog'istonda yurib ko'rdim bu kinoni. O'zi aslida Qoraqalpog'lik qaroqchi deb. Ha, shu tolada u yoqqa uzatadi. Menga aytib qo'ying, rozimisiz deb qo'ying. Ana, rozimisiz? Rozman. Jangari filmlarni kam olasiz Rustam aka? Bu yil 2 ta jangari film bo'lganim. Birinchisi yangi film, hozir nomini ayta olmayman. Juda yaxshi, nima deydi, hamma narsa bor o'tdi. Hozir gapira olmayman bu film haqida, mana yaqinda boshlik ko'z tegmasin deyapman, lekin yangi film va bahor oylarida, bahor oylarining oxirida mana hozir tayyorgarlik ishlari boshlanib ketdi. O'zbek kino milliy agentligi tomonidan mana Baron 2 filmiga mana start berildi. Ya'ni bu degani harakat boshlandi. Harakat boshlandi. Xudo xolisa mana yangi rahbariyat kelib, nimaga bu film 1 yildan beri yotibdi, olinmayapti davomi deb mana yangi rahbariyat qiziqib mana ssenariyni topshirganmiz, o'sha kerakli tegishli qahramonlar o'shami yo o'zgaradimi? Yo'q, yo'q, qahramonlar o'zgaradi. Bu yerda yana bir o'zimiz aktyorlarimiz qatnashadi. Undan tashqari Turkiyadan kino yulduzlar bor, Rossiyadan, o'sha Beyrutdagi o'sha Rustam aka, chet mamlakatdan aktyorlarni jalb qilish juda qimmatga tushsa kerak. Bilasizmi? Chunki ularga katta narx so'raydi-da. Har holda bizni futbol maydonlarida to'p tepib yurgan chet ellik futbol ustalaridan sal arzonroq.
Men shunaqa deb bilaman. Chunki taqqoslasa, lekin arzonroq. Nimaga deganda kelishga ham bog'liq, mavzuga ham bog'liq. Aktyorlar borki, agar ijtimoiy tomoni bo'lsa, filmlarga uncha bir katta narx ham so'ramaydi o'zi. Gaplashib, tilini topishga, dilini topishga bog'liq. Har bitta aktyor diplomatiyaga bog'liq. Diplomatiyaga bog'liq. O'shanga ham siz qoyil qilib olasiz, unaqa diplomatiyadan. Endi harakat qilamiz. Lekin shu aktyor tanlashda juda ham injiq va talabchan deydida sizni. Har bitta hammasini olavermaysizgan bu kastinglardan o'tishi qiyin deydi masalan. Yo'q. Men o'zi odatda ko'p ham kasting qilmayman. Men aktyorlarni kuzatib yurib o'zimda ichimda bir intuitivni ichki ishonch hosil qilaman-da va bir necha ikkilangan obrazlarimga kasting qilaman. Lekin asosiy qahramonlarni men siz yoshlarni ko'proq kashf qilishga endi yoshlarni ham kashf qilamiz. Chunki baribir o'zbek kinosida bundoq qarasa ko'proq savol bo'ladi. Nega bir uchta aktyor, uchta to'rtta aktyor ismini aytib, shulardan boshqa aktyorlarni nimaga olmaysizlar, chiqarmaysizlar? To'g'ri qilasiz. Degan savollar ko'p bo'ladi-da. Men aytamanki, menimcha men ko'proq chiqarsam kerak boshqalarga nisbatan deb, keyin men o'zimni kontr argumentlarimni beraman. Mana menda bu an'anadagi qaribdi filmimda yangi aktyorni kashf qilishga harakat qilaman. Endi siz kashf qilgan artistlardan mana Ulug'bek Qodirov, Farruh Soipov, Dilnoza Kubayeva, yana allakim allakimlar, yoshlarimiz, Adiz Rajabov, hammasini qo'ldan yetaklab kino olamiga siz olib kirgansiz mani nazarimda. Endi jamoa olib kirganman demayman-ku, lekin qaysidir ma'noda sababchi bo'lganman. Ularni xalqqa nima deydi, e'tiboriga tushib, mashhur bo'lib ketishiga hissa qo'shgansiz-da? Hissa qo'shganman albatta. O'sha paytda men qo'limni uzatmagan ekanman-da, mana qo'limni ushlasangiz. Kino aktyor bo'lib ketarman. Balki siz ham endi kashf qilinayotgan bo'lsangiz. Mana Adiz Rajab, Rustam Sadiyevning kashfiyotlaridan biri. Yaxshigina kuzatibsizlar, lekin. Kitob o'qimagan odam kinorejissyor bo'lishi mumkinmi? Rustam aka. Endi bo'lishi mumkin. Endi qanaqa kinorejissyor bo'ladi? Yo, nimaga bu savol menga bermasdan desangizchi. Xo'p. Dilnoza Kubayeva bir joyda gapida intervyusida aytgan ekan, Rustam akam kitob o'qimaydilar degan ekan. Kitob o'qimaydilar deydi. Kitob o'qimaydilar deydi. Dilnoza. Balki vaqtingiz yo'qdir. Yo, yo, yo. Men kitob, men hozir audio kinoga degan anaqa chiqqan, mana shu audio kitoblar. Audio kitoblar ko'p eshityapman. Eshityapman, chunki ko'zni asrayman-da. Ko'zni asraymanki, ani daltonik bo'lib qolgim kelmaydi. Mana shu monitorga qaraganda ranglarda xato bo'lmasin deyman. Kitob o'qiyman, lekin ko'zni asrashga harakat qilaman. Ssenariylarni ham iloji bo'lsa, anaqadan o'qimayman, kompyuterdan, telefondan o'qimayman. Harakat qilamanki, shu qog'ozga anaqa qilib chiqarib, qog'ozdan o'qiyman. A kitob masalasiga kelsa, bu yil balki kamdir, balki ko'pdir. Uchta kitob o'qidim, katta kitob. Ha, bir yilda uchta kitob yomon emas. Dilnoza Kubayevaning gapidan keyin ham qarab tursam, o'qishni boshladim. Endi Dilnoza ko'rmagandi. Men Dilnozani oldi ko'proq men endi ijodkorlik aytadiki, shu syomka olish maydonchasida ham shu telefon qo'llaridan tushmaydi. Deydi, endi telefonda gaplashib o'tirganimga ani beg'amroq odam deb o'ylashadi. Men aytamanki, yaxshi ham telefon ushlab shunaqa kino olayotgan ekanman deyman-da. A telefonni qo'yib qo'yganda qanaqa qolishim mumkin edi deyman-da. Xudoga shukr, mayli. Yana bitta savolda. Ana bizni ko'rsatuvimizda juda ham ko'p aktyor, aktrisalar bo'ldi. Ko'pchilikka savol bersak, nimaga oxirgi paytda filmlarda ko'rinmayapsiz desak, ko'pchiligi javob beradiki, ssenariy, yaxshi ssenariy yo'q, rejissyorlarimiz yaxshi ishlamayapti. Mazmunli yaxshi kinolar bo'lsa, men jon deb tushardim degan javoblar bo'lyapti. Nimaga endi bu aktyor aktrisalar ssenariydan yoki filmlardan qoniqmayapti oxirgi paytlar? Agar yaxshilab kuzatsangiz, o'sha aktyor aktrisalarni umuman kino deb bo'lmaydigan qanaqadir bir pseudo kinolarda ham chiqishadi. Endi balki istihola qilgandirdi, endi kimdir chaqiriladi, kimdir chaqirilmaydi. Bir tomondan aktyorlarni rotatsiya qilib turish kerak. Ha deb bir 4-5 ta aktyorga yopish kerak emas va yangi chehralarni chiqarib turish kerak. Endi bir xil aktyorlar o'zi bilmagan holda mana shunaqa holatga tushib qoladi. Aytaylik, reklamada, klipda shunaqa bir ko'p chiqishgandan keyinchi tomoshabinni medasi etib qoladi-da.
Keyinchi kinorejissyorlar ham vuy deydida, anu reklamaga ham vuy anu reklama deyim deydi. Men endi hozir bitta sirni ochibman. Ko'p reklamada o'ynagan aktyorlarni kinoga olmayman. Harakat qilaman, olmaslik. Tirichilik masalalari nima bo'ladi, Rustam aka? Tirichilik masalalari o'zbegimni to'yi bor ekan, aktyor, san'atkor zoti hech qachon och qolmaydi. Bu o'zingiz yaxshi bilasiz. Yo, endi reklamaga ham tekinga chiqmaydi-ku masalan. O'zimizni ham chaqiradi, mana sizni chaqirsa, buni chaqirsa, reklamaga ham chiqish kerak. Reklama qimmat turadi demoqchiman. Reklamaga mana 1 yilda mana siz aytaylik bitta reklamni rolikda rolda chiqdingiz. Xo'p. Tomoshabin ko'rdi. Mana mashina chiqamandi. Iloji boricha chiqmay. Siz kinoga chaqirmagandan keyin men reklamaga chiqamandi. Yo'q, yo'q, endi bu haqiqiy gap, to'g'ri, bu haqiqat. Aktyorlik klipga muhtojlik joyi yo'q. Qanaqa pul berishdan qat'iy nazar, chunki ko'rsatuvlarga boradi, dublyajlarga boradi, korporativ kechalarga borib, buni tirichiligi yaxshi emas. Tirichiligi yomon emas bularni. Bir qanaqadir bir endi qo'shimcha daromad xalaqit qilmaydi. Xalaqit aka, to'g'ri. Lekin avaylab chiqsa daromad uzoqlashadi. Lekin gapingiz to'g'ri, lekin resurs degan narsa bor-da. 1 yilda hamma resurs tugatib qo'yish mumkin, lekin shu resursni 10 yil, 15 yil kuchda to'g'ri taqsimlash kerak. Tomoshabin sog'inish kerak, ha? Sog'inish kerak. Endi shunaqa deysiz-ku, bu bahslashadigan mavzu-da, Rustam aka. Odamlar meni sog'insin deb o'zingizni tortursangiz yoshlar chiqyapti, zamon shiddat bilan yashayapmiz. Ertaga 4-5 ta bosib ketadi, oyoq osti bo'lib ketasiz. Mana Shahzodani olaylik, 1 yilda 2 ta reklamada chiqadi misol uchun. Lekin tomoshabin sog'inadi. Mana siz juda eng quvnoq ko'rsatuvda chiqasiz, mana do'ro borasiz, hammani kuldirasiz, ko'nglini olasiz. Nimaga siz odamni jon etaymiz? Chunki istaram issiqda, Rustam aka. Yo, faqat istarada emas, istaringiz issiqligiga. Sezas, mana shu MTV shouda operatorlar ko'proq meni ko'rsatadi. Ayol ko'rsatsa, darrov jonga tegib qoladi-da. Ha. Ozgina xafa qilamiz sizni. Mayli, harakat qilib ko'ring. Yo, shaxsan siz emas, endi shu MTV shouda mehmon bo'lib o'tirganingiz uchun, kino sanoatining bir vakili, yorqin vakili sifatida o'tirganingiz uchun. Qachon bizning filmlarimiz Gollivudgacha boradi? Bizning filmlarimiz borgan. Nabi G'aniyev o'sha Rayxonni, Rayxon bor-ku xonanda, shuni buvasini filmi o'sha Tohir Zuhra filmi Gollivudga borgan, Oskar mukofotiga nominirovat qilingan. Qo'yilgan, nomzodi qo'yilgan. Lekin o'sha paytda qanaqadir sabablarga ko'ra davlatdan chiqarishmagan menimcha. Men shunaqa voqea deyishgan, bu o'zbek filmi bo'lgan. Endi shu eski tuzumlarni odatlari, eski tuzumlarning ta'sirida. Yo, lekin bizada salohiyat bor, bizada baza bor, bizada ma'lumki o'zimizni tariximiz bor, o'zimizni uslubimiz, qadriyatlarimiz bor. Biz qo'rqmasdan ko'rsata olamiz. Siz kinolarni mana 10 dan oshiq, 20 dan oshiq kinolar olgan bo'lsangiz, nechta olgansiz kino? 20 taga yetdi. Borib qoldimi 20 taga? Hammasi esingizda bormi? Hozir yo esimda bor hammasi. Hammasi. Endi qana qilib ota o'zini bera olmayman, sana bera olmayman. Ota o'zini bolasini esla olmasa, garchi 50 ta bo'lsa ham. Yo, eslamay qolishi mumkin. Bormi yo'qmi? Hozir ikkilamasiz o'zingizni. Yo, hammasi. Endi men shoshmang, shu yerda to'xtang. Ketma-ketligini bilmayman. Bo'l, ketma-ketligini hech kim sizdan so'ramaydi. Men sizni hozir MTV shouni markaziga taklif qilaman, Rustam aka. Siz bilan bitta qiziq o'yinimiz bor. Kelamiz birga o'ynaymiz. Jenisni ham taklif qilamiz. Marhamat, Rustam aka. Aziz tomoshabinlar, hurmatli yurtdoshlar, MTV shouni bugungi aziz mehmoni hit filmlar rejissyori Rustam Sa'diyevni taklif etgandik. Mana Rustam aka, boya suhbatimizda aytdingiz, kitob o'qisam audio kitob o'qiyman, ko'zim masriyman dedingiz. Bu sog'liq yaxshi, sog'liqqa yetadigani yo'q. Shuning uchun sizga hozir bitta bir o'yincha taklif qilmoqchimiz. Ko'zingiz qanchalik bu asralgan ko'zlar qanchalik yaxshi ko'radi? Jenis ko'rsating, mana sizga qog'oz, mana sizga marker. Mana qarashingiz mumkin bemalol. Nechta son yozilgan shu yerda? Bemalol yozib chiqishingiz mumkin qog'ozga. Menimcha 3 ta. Siz bemalol menimcha yozib chiqishingiz mumkin katta-katta qilib. Ha, bittalapa. Ha, nechini ko'rayotgan bo'lsangiz, yozib chiqishingiz mumkin. Nechi ko'ryapsiz? Menimcha bu yerda 4 ta. Endi 4 ta bo'ldi. 4 ta ekan, 4 ta. Yozing, yozing. 4 ta ko'rayotgan bo'lsangiz, nechini ko'ryapsiz? Yozing. 6. 6 ni ko'ryapsiz, yaxshi. 0 2 Hop.
Yo. Beşte ekan. Yo'q. Ko'zlaringiz biznikiga qaraganda ancha tiniq Rustam aka. Ana. Bemalol yozavering. Bizimga qarab-qarab yozing. Barcha bo'ldi. 4 yaxshi. 1 4 Nechta bo'ldi? 6 0 2 1 4. 5 ta bo'ldi. 5 ta bo'ldi. Xo'sh. 5 ta. Nechta ko'ryapsiz yana? Yaxshilab qarang-chi, yana bitta bor ekan. 3 menimcha. Ha, yaxshi. 6 ta bo'ldi. Yana bitta bor ekan yana. Yana nechta ko'ryapsiz? Shu 32 million aholi orasidan shunaqa chiroyli qahramonlar sotib, sotib topdi. Kinoga odam. Yana nima bor? 9 bor ekan yana. Ana. Kallani ishlating deydi-yu, kallani ishlating deydi-yu. Xo'sh, nechta bo'ldi? 1 2 3 4 5 6 7 8 ta bo'ldi. Qarang, qarang, balki yana bordir Rustam aka. Qarang. Shu 7 ni qidirib olmanku, lekin ko'rmayapman. Men sizga ozgina yordam beraymi? Nechi bor? 7 bor. Qani 7? 7 mi? 7 bormi? 7. 7. Yozing, yozing 7. 7. 700. 9 ta bo'ldi. 9. Nechta bo'ldi? 9 ta bo'ldi. Hoy. 9 ta raqam yozilganingiz hammasini topdingiz. Qoy qolish kerak Rustam aka. Sizlarning yordamingizlar bilan. Yo'q, oxirigizga ozgina qarashib bordik. Bu yaxshi Rustam aka. Yaxshi. Bu mash. Menga yoqdi. O'yinni oldingi mash. Kim o'ylab topgan buni? Menda? Bu studiyada menda aqlli odam yo'q. Ha, shundaymi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hamma o'zini aqlli deb bursa-da. Rustam aka, ana endi sizga asosiy o'yinni taklif qilmoqchimiz. Siz o'tirganda boya filmlaringiz haqida gaplashdik. Sizga undoshim degan bitta o'yinni taklif qilamiz. Undoshim? Kundoshim emas. Undoshim. Ya'ni unli harflar qo'limdagi yozuvlarda yo'q. Sizga shuni ko'rsataman, shunday olib qo'yaman. Siz qaysi filmligini topishingiz kerak? Marhamat. Qaysi film bo'lishi mumkin? O'g'ay ona. O'g'ay ona. Erkatoy. Erkatoy. O'zingizning filmlaringizni bilib qoldingiz-a siz? Bilib qoldim. Men bu men. Men bu men. Siz bu siz. Jeniz bu jeniz. Tek shunaqa kino emasmi? Jeniz bu jeniz degan. Operachi hayotida. Jeniz bu jeniz. Menimcha bu siz. Misol uchun jeniz degan so'z o'zi yetadi menimcha. Esda ko'proq qoladi. Ta'kidlash shart emas demoqchiman. Yig'lamagin. Yig'lamagin. Shu filmga men ko'rganda rosa yig'laganman. Gar siz yig'lamagin degan bo'lsangiz ham. Anekdot bor shu filmga. Xolisiz aytib beraman. Tohir Sodiqov aytib bergan bo'lsa. Xo'p. Davom etamiz. Serginator Abduvaqt G'aniyev filmi. Abduvaqt G'aniyev serginatori. Sizning ha, 2. Hamkorligingizda. O'g'rigina kelin. O'g'rigina kelin. Ey, qara. Panoh. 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 Panoh deganiga nima aytdingiz? Kelgindi kuyo. Kelgindi kuyo. Men ham bilib turdim deydi. Chiroyli qarsaklar Rustam Sadiyevga. Albatta, ota o'z farzandini, yo'qsa ona o'z farzandini unutishi mumkinmi? Bu hammasi bizning ajoyib kino sanoatimizda ulkan hissa qo'shayotgan muxlislarni hamisha zo'r filmlar bilan xursand qiladigan ajoyib rejissyorimiz, kamtar rejissyor Rustam Sadiyev edi. Rustam aka, tashrifingiz uchun kattakon rahmat. Sizga rahmat. Sizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sog' salomat bo'ling va sizdan yangi filmlarni, zo'r filmlarni kutib qolamiz. Sizlarga ham faqat mana shu pozitiv ruhiyat har doim mana shu joyda, mana shu bizni tark etmasin, ha? Hukm sursin. Hukm sursin. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, MTV shouni ana shu nuqtaga kelganda muxtasar aylaymiz. Sababi vaqt oliy hakam. Mehmonimizga yana bir karra minnatdorchilik bildiramiz va sizlar bilan keyingi ko'rsatuvlargacha omon bo'linglar deymiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. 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 Rahmat.